bugün bugundan boshlab yana syomkalar davom etyapti va bugungi syomkamizda taqdirlar juda ham ibratli, ma'naviy, yuqori cho'qqiga ega bo'lgan mavzu ko'tarilgan sudxo'rlar haqidagi mavzu. O'sha sudxo'r obrazdagi aktrisani rolini men ijro etdim. Aktrisa rolini nima deb, xullas tushundinglar, o'sha rolni men ijro etaman. Mana bizani komanda. Do'stlari bilan birga o'ynab kuladi yosh bola-ku. Jonimga tegib ketdi gap so'zlaringiz. Nuqul nolisiz, nuqul urushasiz. Yaxshilik qilib bo'lmaydi sizlarga. Endigina ishlayman deganda tushunib ham qo'ymadingiz. Ichkarida ishlayman endi. Tinchlik yo'q bu uyda.